Gentra olib qo'yganmiz har doimgidek mashinamizga Triali brendidan amortizatorlar, Mercedes сайлентблок ga, hattoki rulovой kolonkalargacha almashtirib beramiz. O'ziniki nima qilgan edi, Ibrohim, tushuntirib o'tinglar. O'zini сайлентблок lari g'irchillab ketgan. Yorilib ketgan ekan, ko'rasizlarmi? Biz ham bunga mana o'zidan necha barobar katta Mercedes сайлентблок lari, rulovой kolonkani ko'rsatinglar. Rulovой kolonka nima holatga bo'lgan. Mana xullas, akalar, rulovой kolonkani shu turishidan mana akamlarga garantiyali rulovой kolonkani qo'yib beramiz. Birato'la amortizatorlarni ham ko'rsatinglar. Aka, siz bizga ishonib olib kelasiz-ku, biz sizga garantiyali mahsulotlarni o'zim qo'yib beramiz mana. Xudo xohlasa. Amortizatorlarimizni Xudo xohlasa akalarimizga yumshoq bo'lsin deb qo'yib beramiz mana. Ko'tarilishini ko'rasizlar. Sizlar bizga murojaat qilaveringlar.